O'zbekning davri keldi, xalq mazza qilsin. Sizlarga eng arzon joy topib qo'ydim. Bu nima deganlarga ko'ryapsizlar. Xitoyda ham bunaqasi bo'lmagan. Do'stlar, kimga qancha kerak? Chiq, tezroq chiq. Onang deyman. Buni qaranglar, do'stlar. Qayerda ko'rgansizlar? Mana bunday arzon stullarni men sizlar uchun topib qo'yyapman. Bu stullarni o'tirg'ichi bo'ladi, eng zo'rlaridan bo'ladi. Ko'ryapsizlar, мороженое gazodaxonalar uchun stullarni eng arzon joy topib qo'ydim. 6 talik 750 ming so'm. Donaga stulni oladigan bo'lsangiz, atigi 100 ming so'mga olsangiz bo'ladi. Gazodaxona, мороженое ochganlar gazini bosaverasizlar, eng zo'rlaridan bo'ladi. Mehmonxonalar uchun турецкий larni olyapsizlar, do'stlar. Atigi 2 million 700 ming so'mga 6 tani olasizlar. Ranglari xohlaganlarni olasizlar. Порошковый bo'ladi, краска lar o'chmaydi, ko'chmaydigandan bo'ladi. Bu stullar nima deyapti, do'stlar? 6 taligi 1 million 200 ming so'm. Bu stullarimizdan, do'stlar, 6 taligi 1 million 600 ming so'm. Atir gullisi bo'ladi, do'stlar, paxta gullisi bo'ladi, oddiyrog'i bo'ladi. Краска lar o'chmaydi, ko'chmaydigandan bo'ladi. Bu ish narsa bor. Tashqarida bundan zo'rlari bor. Ya'ni rattan stullarni biz bog'ga tikkanmiz, do'stlar. Eng zo'rlaridan bo'ladi. Mana do'stlar, kimga qancha kerak? Bunaqangi объем ni hech qachon ko'rmagansizlar. Oddiy deko, deko fason, deko komfort, Izabella har xildan bor, do'stlar. To'rttalik dekolarimiz 1 million 600 ming so'm, oltitalik 2 million 100 ming so'm bo'ladi. Izabellalar bor, do'stlar, narxlari har xildan bo'ladi. Xohlasangiz dumaloq oynaqlilari bor, do'stlar, oy o'chmaydi, ko'chmaydi, hech narsa bo'lmaydigandan bo'ladi. 3 yil garantiyalar bo'ladi, do'stlar. Mana mehmonxonalarga qo'yib qo'yaverasizlar, do'stlar. Bundan tashqari качеля larimiz bor. 1 kishilik, 2 kishi, 3 kishilik bo'ladi. 3 kishilik atigi 2 million 200 ming so'mga olasizlar. Ekran past nomerlari bo'ladi, bemalol bog'lanib olsizlar. Mazza Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'ondan bo'lyapti.